farg'ona viloyati uchko'prik tumani fermerlari 2019 yil paxta hosili pulini klaster korxonasidan olmayapti. bu haqda ozodlikka gapirgan fermerlarga ko'ra yil davomida klaster rahbari 4 marta almashgani natijasida mineral o'g'it va yonilg'i ta'minoti ham yomon bo'lgan fermerlar ayni paytda yerni hosilga tayyorlash uchun o'z yonlaridan mablag' sarflayotganini aytmoqda tasilotlar bilan men sadiriddin ashur uchko'prik tumanidagi bir yuz yetmish sakkiz fermer xo'jaligi ikki ming o'n to'qqizinchi yil paxta hosili pulini ololmadi shartnoma bo'yicha real logistik trans klaster korxonasi paxta pulini ikki ming o'n to'qqizinchi yilning o'ttiz birinchi dekabrigacha to'lab berishi shart edi ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining aytishicha klaster tashkilotining fermerlardan yigirma olti milliard so'm qarzi bor prezidentimiz klaster bilan zo'r bo'ladi degani uchun shartnomani xursandlik bilan imzolagan edik lekin tamoman teskari natija bo'ldi rosti gap klaster bilan juda qiynalib ketdi yil davomida klasterning to'rt marta rahbari almashdi oltmish foizli imtiyozli kreditni ham yotihdi bermadi boshida yonilg'i ta'minoti uchun rosa qiynaldik kreditni ham o'zimiz oldik keyin kredit pullari klaster nomiga rasmiylashtirildi terim pulini ham vaqtida topib berolmadi shuncha yil fermerlik qilib bunchalik azob chekmagan edik deydi fermer ismi sir qolishini so'ragan boshqa fermerning aytishicha ayni paytda hosil pulini ololmagani uchun fermerlar yangi hosilga tayyorlanishda qiynalmoqda mana hozir sezon boshlandi fermerlar paxtani o'rnini haydab bo'ldi hali klaster bunga pul bergani yo'q bug'doyning pulidan ishlatyapmiz yerni haydashdan oldin ammafos solish kerak edi bermadi texnika remontiga hatto balloniga ham pul bermadi klaster degani tayyor oshga bakovul ekan bundan ko'ra avvalgiday davlat bilan ishlaganimiz ming marta yaxshi edi yonilg'i o'g'itimizni ham kreditimizni ham pulimizni ham vaqtida olardik deydi fermer real logistik trans klaster korxonasining ayni paytdagi boshlig'i farg'ona viloyati fermerlar kengashi raisi zohidjon ikromov fermerlarning hosil puli berilmaganini tasdiqlar ekan buning sababini shunday izohladi hozir toshkentda o'tiribman aka valyuta bor endi ipkalavani xabaringiz bor narxi tushib ketgan ekan bitta bizda ba'zi klasterda hamma klasterda shu muammo ipkalavani hozir valyutaga sotib arzon bo'lsa ham valyutani so'm qilib chiqaryapmiz mana o'tgan hafta uch kun ichida yetti milliard solig'ini to'lab berdim fermerlardan xudo xohlasa anha valyuta da, bor hozir o'shani kutib turibmiz o'zim toshkentdaman xudo xohlasa ikki uch kundan keyin hammasini yoiz aka muammo yo'q dedi klaster korxonasi boshlig'i zohidjon ikromov real logistik trans klaster korxonasi toshkentdagi ko'kcha tekstil fabrikasi qoshida tashkil etilgan va bu fabrikada fermerlardan sotib olingan paxta qayta ishlanib ip kalava qilinadi ozodlik paxtachilik klasterlarining fermerlarning hosil pulini bermay kelayotgani haqida muntazam xabar berib kelmoqda